Keyin savol 12-6. 120 gram 98 foizli sulfa kislota bilan mis to'liq reaksiyaga kirishganda 20 gram eritma ortib qolgan bo'lsa, reaksiyaga kirishgan mis massasini toping deb aytildi. Xo'p, bu yerda bizda 120 gram 98 foizli sulfa kislota eritmasi bor. Unga mis qo'shilibdi. Natijada bizda 20 gram, ya'ni shu foizli 98 foizli eritma ortib qolgan. Demek sarflangani qancha desa, demek 120 dan men 20 ortib qolganini aytsam, demek 100 gram sarflangan bo'ladi. Endi biz 100 gramdan mol olamiz. 100 ni ko'paytiramiz 0.98 ga chiqadi 98 gram sulfat kislota. Uni modda miqdorini topish uchun 98 ga bo'lib yuborilsa chiqadi 1 mol. Demek 1 mol sulfat kislota sarflangan ekan. Reaksiyasini yozib olsak, mis bilan sulfat kislota reaksiyaga kirishib, mis sulfat oltin gurt to'r oksidi va suvni hosil qiladi. Sulfat kislotani oldiga 2 qo'ysak, suvni oldiga 2 qo'ysak, reaksiyamiz tenglashadi. Bizda 1 mol ekan. Xo'p, 1 mol sulfat kislota bo'ldi, uni topgandik. Xo'p, savolning shartida so'ralgan narsa misni massasi, demak, misga proporsiya qilib mol olib o'tamiz. Demek yarım mol bo'ladi. Endi 0.5 molni 64 ga, ya'ni misni og'irligini ko'paytirsak 32 gram, demak mis reaksiya uchun olingan degan javob chiqadi.